Aka, nechi pul deyapsiz? Nima qilasiz? Uyda qancha kerak? Bugun jo'jalar ochyapti-yu. 500. Bormi yana yo mana shumi bori? Ha. Sotib netmaysizmi yo pul berishdimi? Nechi pul? 200 ming. 200 mingdan berilmayapti ekan, 500 ming deyapti ekan. Tanimamiz. Qaysi oy aka bu? Nechi pul? Pul berishdimi? 200 ming berishgan ekan. Bormi yana yo mana shu xolosmi? Bor. Shug'ullansangiz bir nomer qo'yib ketaylik. Telegram, WhatsApp bo'lsa sotib olasiz. Aytingchi nomerni? 90lik 477 86 85. Akada selib qo'ygan. Qaydansiz aka o'zingiz? Qayer? Eshon qishloqdan. Eshon qishloqdan aka. Bu yanvarmi? Qaysi nima? Yo bir Yashar bo'ldi. Bola deydi-da bu. Ha, Hozir olib chiqdik. Bolar mana bo'lsa ama biroz gapirdi. Kecha ham ishonsangiz osim osim tepib ochib yuborgan, osilib qolibdi osim osim. Aprel makiyam. Chiqib ketib o'tib ketgan. Nechi pul deyapsiz? 1,5 million. Pul berishdimi? Berishdi har Nechi pul? Balanti. 500 ming pul berib bermadi. Ha, 500 ming. Sirobmi sizda yo Bor, mashina? uyda bor. Nomer qo'yib ketaylik bor bo'lsa. Yaxshilardan qilib berasiz. Aytingchi nomerni? Qaydansiz? Asakadanman. O'zim. Asakaliman men, mayli. O'zim Azizbekman. Ha, siz ham Azizbekmisiz? Ha. Azizbekdan olib Men Asakada o'zim turdim. Bo'ldi, nimasini ayting, nomerni bering. Hamza akaning Ha, 88. 88lik. 988 09 66. 988 09 66. 66. Qayerdasiz, Hoji? O'qchidanman. O'qchi. Ha, marhamat. Marhamat o'qchi. O'qchi Beshmirza. Ha, Bo'ldi, Kulla tomonlar. ha. Tamom. Xo'rozga gap yo'q. Kullaga ham chiqasizmi payshanba? Xudo xohlasa payshanba kuni kullani ham olamiz. Asakali tog'a, bu nechi pul? Buni uka 400 ming qilyapti. Bozor 400 ming berdi. Makiyonga 200 ming qilyapti. Shalpani aprelda chiqqan. Sizda ham yaxshi narsalar bo'ladi. Ha, Xudo xohlasa bor. Chiqyapsizmi yakshanba kuni Asakaga? Ha, chiqyapti. Bozorga. Rahmat. Bu bir tulaymi oshlig'i? 2 yashar bo'lib qolay. 2 tulaga qarab ketyapti. Desam bir 6 kilo bordir, ha? 5,5. 5,5. Puli nechi pul? 1 million. 1 million. Pul berishdimi? Bunisigachi oshlig'i? 100 dollarga sotildi. Hokimdan aka. Sekin qo'shay buni yo. Ha, ushlab tur uni. Oyog'i 100 dollarga sotilibdi. 1 million. $100 bo'libdi bozori mana shu. Bu aprel shekilli ya. Makonlar nechi pul aka? Puli 500 dan 500 so'm. Pul bozori bo'ldimi? Bozor ekon 500 so'rayapti. Ammo zo'r makon. Bormi yana makonlar aka? Makonni zo'rlar. Bo'lsa nomer berib ketaylik, bilmadim yana bo'lsa. 93lik 93lik 057 057 87 86. 80 86. Tug'ayotganlari bormi? Mashina tug'yapti. Yo'q, buni nima qilmay qo'yavering. Chekida sotiladimi bu? Ha, buni o'yinga Bo'ldi. Olinibdi o'zi. bu. Toza shamol o'sha. Qaysi? Bunisi bo'lashak o'xshayapti-yu. Qo'li qo'yapti. Besi ham 4 kilo bordir-a? 1,5 million deyapsizmi? Pul berishmadimi aka? Berishdi 1 million. 1 million. Bunisigachi? 300 ming berishdi. 5 oy. Oqchi aka? 800 berishdi. Ancha qiyin bo'lyapti. Bu ikkoviga bitta nomer qo'yib ketaylik aka. 94. 94lik. 384. 384. 67 17. 67 17. Telegram, WhatsApp bor. Besi ham bir 5 kilo bordir ha aka. Nechi pul deyapsiz puli? Bir tulaymi bu? Pul berishdimi? Bir nomerni qo'yib ketaylik siznikini ham aka. Qachon shug'ullanasiz? Yo'q, nomer qo'ysa, ja, boshqa qo'y. $100ga Bor. Ochko degan. Nechi bir 5 kilo bormi aka desa, yo 4,5 mi? 4 kilo 800. 5 kilo 200. Qaysi oy bu? Rosa To'lib oldimi yoshiga? Pul berishdimi aka? 1 million berishyapti. 1 million beryapti. Nomer qo'yamizmi yo'qmi? Zeriktiradi-da. Bitta rasmga tushib olsin-da. Ha, tashlab qo'yadi. Bitta turing. Gilam. O'zi tozasizda ekan shekilli. Mramor qutisi bor. Ha. Bir tulaymi bu? Ves qanaqa bir 5 kilo bormi? Shunaqa 4,5 kilo. 4,5 kilo. Puli nechi pul? 500 ming deyapti aka. Pul berishdimi? Ha, puli 300 ming, 250 ming berishyapti. Bormi yana yo'qmi sizda? Bor juda ko'p. Nomer qo'yib ketaylik, bir qiziqqaniga tirsib yuboraverasiz-a? Ayting. 90lik. 90lik. 537 537 12 17. 12 17. Akaga chiqaverasizlar degan Serob ekan. 500 ming deyapsizmi buni? 500 ming deyapti. 500 ming deyapti ekan, 300 ming bozor qilibdi. Bu nadon bo'lar. Shep, bu obaga donvorlar haqida yana bitta anaqa bering, ma'lumot berib keting endi ozgina, qisqacha. Biladiganlar o'zi biladi, bilmaydiganlarga. Bilmaganlarga 23 xil 24 xil narsa bo'ladi endi aka, bunda vitaminda shu tabiiy narsalar bo'ladi aka. Telegramdan yozilsa mana shu nomerimda hamma ma'lumotlarni beraman aka. Ha, Bir qator o'zlariga lichkalarga tashlab beraveraman aka. Sostavini polni. Sostav nima holatda, nima tayyorlanyapti aka, nima qo'shilyapti, hamma yo'g'ini aytib beraveraman aka. 320 gramm 45 ming 50 ming sotyapmiz bozorda. Zakazga 150 mingdan tayyorlab beramiz aka. Xo'rozni bixlarga yediradiganlar ham bor. Hamma yo'q bor, kampir aka. Bitta xo'rozga kampir. Nomerni ayting. 88lik. 88lik 090 090 80 60. 80 60. Qadaqniki bo'ladi aka, o'yinchoq. Yumshoq joyi. Dori quyib qo'yiladi qadaqqa. Yo'q qo'rar ekan. Ha. Nomerni bitta qaytarib olingchi. 88lik. Aha. 090 090 80 60. 80 60. Bo'ldi. Aprelda chiqqan. Aprelskiy. 4 kilo tepasi bordir desam. Buni nimasini aytmaymiz-ku. Narxi nechi pul? Narxi $100 aka. $100. Pul bergani bo'ldimi bozorda? Ha, uyushtirishib ko'rib 700 ming berishdi aka. 700 ming pul berish. Bunisi bu qancha? Bunisini hozir mashinadan oldik. Bunisi 1,5 million aka, bunisi ham aprelda chiqqan. Bunga ham 700 berishdimi? Ha, bunga ham uyushtirishib 700 ming O'yinchi. berishdi aka. Mana aka. Aprel dedingizmi buni? Aprel aka. Soni yo'q aka. O'ynab turibdi aka. Shular ham shu akadan ekan hozirgi akalar. Bunisi Aka, bular 1 milliondan hammasi. 1 million. Mayam shekilli. Ona akada bari zotlar ekan. Aka bunday o'tib nima? Narigi ham to'rtdan ochilmish ma'lum. Bu ham 1 million. Bu ham 1 million aka, badanchi, badanga uradi faqat. Nomerni bering aka. 90lik aka. 90lik. 633 633 39 74. Jo'ja aka. Oxirini qaytarib yuboring. Aprelda chiqqan. Oxirini qaytarib yuboring. 39 79 633. Bugun nechi pul aka? Jo'jalar bor, serob aka. Telegram, WhatsApp tashlab beraverasizmi? Tashlab beraveramiz aka, hamma yo'q. Qaysi oy aka bu? Mart. Nechi pul deyapsiz? 1 million. Pul erishdimi? Nechi pul? 300 ming. Bering 500 bering. Bering 500. Hey, 500 bering.